Selamünaleyküm dostlar. Aşağıda varlardı. Yakın ortamdan geldik. Yığılışta konu kastızı topulup Yusuf Rasul işten on edildi. Koganını hem varsın uzlaştırıp giyken. Kalkı şu da kurtar. Uzun çakası ya. Uzun kesin var. Yığılganı sürüp hamınızdan çıkarttılar. Uşaladık uzak çıkıyor ulaga. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bizlar bugun Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumaniga keldik murojaat bo'yicha. Hozir bizlarga yetib murojaat qilgan akalarimiz sho'xtalar. Bu yerda qanaqa muammo, nima bo'lyapti, hammasini o'zlari tushuntiringlar. Bizada muammo bunda. Men 8 yildan beri Sobiq rais Yusuf Rasulov ishlab kelgan 8 yil mobaynida 23 yanvar kuni xalq vakilliklar kengashi yig'ilishini o'tkazdi. Yig'ilishda qonunqarsizlik topilib, Yusuf Rasulov ishdan olingan. Vakillar kengashi bilan birgalikda tuman hokimligi hamma birgalikda olingan. Keyin undan keyin 24 fevral kuni tumanimiz hokimi Lutfiddin Abdullayevda pullar asosida qilingan ruxsat berilgan saylovda biz o'tkazganmiz. Deputatlar kengashi, tuman hokimligi hamma birgalikda o'tkazildi. Yaman 9 oydan beri mahallamizda yangi rais ishlab kelayotgan vaqtda o'z-o'zidan buyurda boshqa raisni eski raisni tikla berishyapti. Xalqni muammosi dardi shu. Vodaza bor, raboch sistemaga. Bular buni o'zlashtirib, shu vaqtgacha mol, qo'y, ichki boqib, naryoqda dayravotda bo'lmaydigan joydan qo'yib, zax, balchiq suvni xalqqa beryapti. U yorilib ketib, talabga javob bermayapti. Mana yo'l, yetta qor yoqsa bolalar qayta o'tadi. Buni birakka chiqarishib o'zlari pastdan, lekin tekshirishga kelganda muncha joy nima davlat pulini talon-toroj qilinglar deb kelgan komissiya ham shu gapni aytgan. So'rab kelganga mana dokumentim bor deydi. Qani so'rab kelgan tashkilot dokument topa bermayapti. Bular ag'dan vaqtga ura, bag'da vaqtga ura joylashtiryapti. Mana qilsanglar. Mana ham qo'qib odamlar sutiga mushaytiyor. Kerak ichim, noqonuniy ichimiz suv turibdi o'shiga. 8-10 ta sutik qamliman deb qolib ketdim-a ichiga. Mana nima ekkani ham yo'q, boshqa ham qilgani yo'q. Totta olu adamlar su tekini. Ben uşanına faydalanıp durdum. Ruzlarım uşanına utiyatıyordu. Kamışını su tekedim. Utinini uşiden olaydım. Totta olu bizden macbur kıl. Teknikanı sürüp hamınızdan çıkarttaylar. İşletken odamlar kuymaydı. Odamlar uzun bilmeken halde bilmeyin. Ama kul olarak. Asta kuyuttu da bana. Kuçalarda asta asta önüne yaptı. Bana kuçalarda kum. Bana şu kilotka yıllarızdan bozdu. Bana şu maşınızda hayda utu kimiciydiniz. Yoman bu kuşa kızı mı ben maşınımı içiydiniz. Bana kırıp killiz. Kum tukullu. Burayı suzgar gönlüm yeri. Badarga kuçalar. Bu maşınımla hayda kırılmıyım ama akadı içiydiniz. O'tiradigan joy. Zaliga hozir yig'ilishda biz prezident saylab olishimiz kerak. Prezidentga mana birinchi bir hurmatli hokimimiz muavinlari, mahalla va qonlar bo'limi boshlig'i Saror Avlayev. Shuni o'rinbosarlari Umar aka Nazarov, domlamiz Ro'ziyev domla, deputatimiz Orif Shovqat aka. Saylov asosida saylangan mahalla fuqarolar raisligiga saylangan Rufat Jabborovning arizasini ko'rib chiqish. Ya'ni u kishi ariza berganlar nohaq ishga qo'ymayotganlari, ishdan nohaq bo'shatilgani sababini izohlab berishlarini, nima uchun hali bir yil to'lmasdan, hali ishimizni yaxshi ko'rsatolmasdan turib, meni yana o'zim bilmagan holda bo'shatib, o'rnimga sobiq raisni tiklab qo'yishdi. Shuni menga izohlab sababini ko'rsatib beringizlar. Nahotki men sizlar ishonchlaringizdan chiqolmayapman, mahalla bilan ishlolmayapmanmi degan masalani qo'ygan. Mana shu masalani ko'rib chiqishni
iltimos qilgan, shu uchun sizlarni yig'ib turibmiz. Mana shu masala yuzasidan endi muzokara olib boramiz. Hurmatli shahar hokimlari, hurmatli ham qishloqlar, mana bugun sizlarning oldilaringizga kelishimiz asosiy maqsadi kecha saylov komissiyasi raisi bizlar chiqargan buyruqda e'tiroz borligini xalqni kecha saylov komissiyasi raisi xalqni ya'ni sizni nomingizdan borib turib xalq norozi bo'lyapti siz chiqargan buyruqdan mana sizlar bilan bizlar bundan 7 oy 8 oy oldin fevral oylarida shu joriy yilda to'yxonada uchrashib gaplashib muhokama qilib olgandik mana shu muhokamalaringiz mana bayonnomasi shu bayonnomaga asosan Shahshad Bog'ot mahalla fuqarolar yig'inini o'sha davrdagi amaldagi raisi va uning o'rinbosarlari hisobot berib hisobotlari Shahshad Bog'ot mahalla fuqarolar yig'ini raisi uning o'rinbosari ya'ni tomorqa bo'yicha o'rinbosarining hisoboti qoniqarsiz deb topildi shundaymi kim e'tiroz bildiradi bunga e'tiroz bildirmaydi sababi qoniqarsiz topilgandan keyin biz u kishiga mehnat shartnomani bekor qilib sizlar bilan yana mana shu zalda yig'ilib yangi mahalla raisini saylab olgandik to'g'rimi ana undan keyin Shahshad Bog'ot mahalla fuqarolar yig'ini raisi mehnat shartnomani bekor qilish to'g'risidagi bizani buyrug'imizni g'ayriqonuniy topish to'g'risida yakkabog' tuman fuqarolik ishlar sudiga murojaat qilgan murojaati davomida 2 oyda o'rganib chiqilgan sud uni faoliyatida tiklanishi ya'ni bizani buyrug'imizni noqonuniy deb topib Shahshad Bog'ot mahalla fuqarolar yig'inini joyiga o'z joyiga tiklansin deb qaror qilgan xabarlaringiz bor endi hamma ham biladi buni sud o'zbekiston respublikasi nomidan qaror qabul qiladi sud qarorini qabul qilish ijrosini ta'minlash majbur bizlar sizni ham bizni ham hech kim to'sqinlik qilolmaydi shunday bo'lsa-da biz Shahshad Bog'ot mahalla fuqarolar yig'ini raisi o'sha suddan keyingi holatiga 2-3 marta keldim olib keldim chunki u man ijrosini ta'minlash maqsadida kelganimizda sizlar tomonidan yana bitta ikkita tomonidan o'sha qarshiliklar bo'lmasin o'zimizni amaldagi raisimiz joyida tursin degan e'tirozlar bo'lgani uchun qo'yolmayman va undan keyin mehnat qonunchiligini 106 moddasining 2 bandi bor unda yozilgan taraflarga ixtiyoriga bog'liq bo'lmagan hollarda ham mehnat shartnomasi bekor qilinadi belgilab qo'yibdi o'zbekiston respublikasi mehnat to'g'risidagi qonunda o'sha moddani qo'llab biz o'sha sud qarorini ijrosini ta'minlash maqsadida Shahshad Bog'ot mahalla fuqarolar yig'inini amaldagi raisi Rufat akani mehnat shartnomasini bekor qilganmiz 24 noyabrda ana undan keyin mana shuncha e'tiroz bo'ldi haqli e'tiroz bo'lganmi yo'qmi buni bugun aniqlab olamiz kecha saylov komissiyalarining raisi bordi mana shunday xalqda e'tiroz bo'lyapti Shahshad Bog'ot fuqarolar yig'inini raisi amalda tiklanibdi bizni xalqimiz o'rtasida norozigarchilik eshik ochilmaydi bu rais kelsa unisi ketadi unisi kelsa bunisi keladi bizlar sal parokandaga kelib qoldik berilayotgan topshiriqlar amalda bajarilmayapti siz tomonidan berilayotgan bo'ladigan to'y ma'rakalarga borib o'tirsam nima bo'pti degan dedi gap shu masalani yechib berish bo'yicha ertaga bir tashrif buyursalaring deb bizani taklif qildi oldindan uzr so'rayman bizlarda ham rejalarimiz yo'q edi bugungi rejada yig'ilish bor edi yig'ilishga ketib qoldim keyin o'rinbosarim jo'natdi undan keyin fuqarolar haqli e'tiroz sabab bo'lgan ekan qaytsin dedi keyin yuqori tashkilotlar turli tashkilotdan ruxsat olib mana sizlar bilan uchrashga kelib o'tirdik shuning uchun hammalaringizdan bugungi yig'ilishni adolatli qonuniy ko'rib chiqish uchun mana bugun bizlar amaldagi hozir endi amaldagi deb gapiramiz rais hozir bizani buyrug'imiz bilan Yusuf aka Rasulov kelibdi o'sha Yusuf aka Rasulovni amaldagi raisni nima e'tirozlaring bo'lsa u e'tirozni bitta bitta nuroniylardan bir gapirdi ichlarida bo'lsa ko'cha boshlari bordir ko'cha boshlari buyoqroq kelibdi sizlarni taniylik mani bir ikkita savollarim bor Sarvar aka sizga ko'cha boshini ya'ni xo'p mayli mana shu raisimizni kim saylaydi savol vakillar xalq vakillari saylaydi to'g'rimi nima uchun bo'lmasa sizlar qonun qaror chiqaryapsizlar xalqdan so'ramasdan boshqa qilmasdan nima chiqaryapti
Bunu boşat yapsınlar da onu yani iskereç tutuyor yapsınlar. Hazır ki cevabı benim boyunca uzakla verip gittim. Mehnat şartnaması dedim, taraflarını ihtiyarına bağlı bulmadan halatta bekar kılınadığın cevabı var. 106. madde, mehnat kanunçuluğu, ikinci bandı bile. Ana şimdi, ilaçsız bize bu şey maddelerin kullanışı mecburumuz. Çünkü suhtu icrasını tamamlaşmamız gerekiyor. Kararını icrasını tamamlaşmamız gerekiyor. Şunun için, sizlerden o şey haklı itiraz bulgan için hemen hazır kip duruyoruz. O şey vakitlerde iştiş, ular bilen gavlaşır, akıllarını iştiş için yere kilip oturuyoruz. O dışarıda iş kuzge kurmuyor. Şu masum bulgan neydi, bulakken? Bulgan neydi, bana kuşana babak bulu yaptı, Kudaga şükür. Güllege kumtu bulu yaptı. Bana dişte tam tamamlanganlarga yoddan bulu yaptı. Hamma narsa kurmuyor kuzge. Şüphe etkice bir nazar kurganımız yok mu sen? Kim o gen, nöme bu gen, onun için bilmeyim ama. Kuloseydi. Kulosam, rufatımızı kalırsın. Çocuklar, şaşara çubakallarsın, kucu boşuna. Bakın başlı şükürtü ustak, uzun kışına odan. Kutlamaya odamam, komaydı benim için. Ama tutka boru yaptı uzun. Borkman kiliyamız. Asosuz bor kiliyamız, tutka. Şutur şükürtü ustak, yemeyem. Başka odamla boru aldı, tutka. Çok var rufatımızı kalırsın, kalıyorum ben. Malime değil lan, bana gömbarı. Aktamakya, reis bugünden çağır. Kuchalarda chaqal to'kildi. Paxtalarda qizlar bilan birga borib, orqada qorab turdi. Men ko'chalarda hozir paxtalarni shibin to'kib beryapman, shibin. Hamma ko'chaga. Tashkil etyapti. Ishlayapti. Boshqa nima deyman? Fikrim, o'zi ishlatib turmoqchiman. Kim ishlatib? Aktamaga job bor. Mahalla boshlig'ini o'rinbosari bor. Boshlig'imiz bugun ish bilan ketgani uchun o'zim kelib ishtirok etyapman. Bizning mahallamizda bo'ladigan gaplarga endi agar meni vakillar o'rinbosar sifatida javob beryapman. Nasib bo'lsa endi mana bu Jobborov Rifatjon rais bo'lgandan beri qishloqqa ancha-muncha o'zgarishlar bo'ldi. Sababi undan oldingi raisimiz ham yomon ishlagan deb aytmayman, lekin ba'zi kamchiliklari ochiq oydin ko'zga ko'rinib qoldi. Sababi mana oldin paxta, g'alla, hilla ishlari juda ko'p qishloqda boshiga mashmasha o'tiraydi. Fermer xo'jaliklarga majburan g'alla beriladi, mana hilla beriladi, topshirasan deb. Paxtaga majburan olib chiqiladi. Mana o'zim 4 ta farzandim bor. Bolalar pulini olmaganman. Bolalar pulini olasan, paxtaga xotining chiqsa degan so'zlar uyimga borgan. Mana endi hozir bu yigit bo'ldi, bu yigitdan beri mana g'allaga ham chiqmadi, hech kim paxtaga ham chiqmayapti, bolalar puliga olishing uchun paxtaga chiqasan, uyimga hech kim borgani yo'q. Bu mahallani ma'nuviy odamlarning ham fikri shunday bo'lsa kerak. Mana bu yigit bo'lgandan beri mahallamizga yaxshi rivojlanishlar bo'lyapti. Qishlog'imizga kam ta'minlangan ro'zg'orlar ro'yxati tuzildi. Yoshlar jamiyati degan daftarlar bor ekan, bizlar bilan bexabar ekanmiz. Mana shular tashkillashtirildi. Mana mahallamizdan yaqinda bir 5-6 ta odamimiz armiyaga borib keldi. Mahallamiz shu tashabbusi sovida. Shu yigitga, shu mana fikrim, shu yigit boshqarsin mahallani, shunga men xalqim nomidan, mahallamiz nomidan ijobiy yordam beraman. Assalomu alaykum. Men ham xuddi shunday yordamchiman. Mahallamiz hamdir yordamchisiman. Oddiy fuqaro sifatida 2 marta sudlandim. 2 marta ham shu Rasulov Yusuf orqali sudlandim. Birinchisiga sudga qarshi chiqding deb yozib berib sudlandim. Ikkinchisiga bir mullani puflab haqiqatan majbur qilib qayerga borishlarini o'rgatib, majbur qilib sudga bordim. 2 marta sudlandim. Endi mana shu Aktamjonning omadini bersin. Malaz yaxshi yigit chiqdi. O'zi bo'lsin. Kasallik ham, bemorlik ham borib xavram olyapti. Kimni nimaga berishini ham eshityapmiz. Men o'zi bo'lsin deyman, bo'ldi, boshqa gapim yo'q. Islom mahallasida yashayman. Men haqiqatdan mana bu kishilar hammasi to'g'ri aytishdi. Shaxsan o'zim ham 2 marta sudga bordim. 2 marta shu Yusuf akani anavsi uchun mani oilaviy muhitimni, turmush o'rtog'imni, mana shunday 4 ta balamni yetim bo'lishiga men chiqishini sababchi deyman. Chunki mani xo'jayinimning yuragini operatsiya qildirganimdan keyin uni bizga foydalanayotgan yerni sotib yuborgandan keyin ruhiy tushkunlikka tushib, insult bo'lib shu tufayli bo'lmadi. Men keyin bu kishi olamdan o'tdilar. Hali men bolnitsadan olib kelganim yo'q. Hali bizga bolnitsagamiz. Mahalla oqsoqoli rahmatli Tunchi domlaga aytyaptilar.
taziyasiga odamlarni qo'ymaymi? Nima uchun meni xo'jayinimni taziyasiga bu kishi odamlarni qo'ydirmaydi? Nima kimga nima yomonlik qildi? O insonni hamma hurmat qilaychi. Mana shu insonni farzandi ekan mana Yurkash va Sitora qizim o'tgan yili 10 kun hokim bo'ldi. Bu darajaga o'barish o inson uchun oson bo'lmagan. Lekin o'zimga ham oson bo'lmadi. Men kishiga gapirdim, gapirganim uchun meni sudga berdi. Sudga eng kam ish haqini 1% men to'ladim. Yolg'iz ona bo'lsam ham to'ladim. Meni biron marta 12 yil eshigimga shu inson kasal bo'yotgan bo'lsa, 8 yil raislik qilgan bo'lsa, bir marta eshigimdan borib qoling nima deb hol ahvol so'ragani yo'q. Yo bir marta mana shu o'lim to'shagiga yotgan vaqtiga ham karantinga hamma qo'shnilarimizga, kasal bemor qo'shnilarimizga ozgina bo'lsa ham ko'ngli uchun narsa bergan bo'lsa, mani eshigimga borib o'lim to'shagiga yotgan odamdan hol ahvol ham so'ragani yo'q. Mana shu uchun Jobborov ukamni, Aktam ukani raislikka loyiq deyman. Chunki sabab qo'shnim rahmatli bo'lgan mana Xurshid qo'shnimiz bo'lmadilar. Shu kishini oilasidan borib xabar oldilar. Mani kam daromadli oila ekan shu kishini boqursin yo'qotganini inobatga olib tikish mashinalar berdi. Mana shunday kam ta'minlangan oilalardan borib hol ahvol so'radi. Inson uchun eng asosiy narsa uni davlat bergan narsasiga boyib yo qonni to'yib qolmaydi. Ozgina bo'lsa ham shu insonga e'tibordan inson xursand bo'ladi, ko'ngli ko'taradi. Men shu uchun Aktam ukani raislikka qolsin deb o'z fikrimni bildiraman. Shu mahalla fuqarosiman, mana fuqaroga yashayman shu yerga. Sobiq rais to'g'liga 14 kishi kirganmiz. Rais bo'l, mana maktab ochildi, selsovet, sattoroshxona shir, hujum joy bo'lib qoldi. Bizaga shu yo'lni hal qilib bering. Sen kimsan dedi, men fuqaroman dedi. Iltimos shuni ochib bering, maktabga borolmayapti. Sitga totib atrobotga suyitga tayyorlab, ballarimiz o'talmay, men endi nima bilan oq ko'ylak bilan atrobotga o'tgan. Qaytib kelgan ko'ylak olmayapman. Janjal qildi, kelni olishdi, hech kim tinglamadi. To'g'ri kelni haqini olib ketdi. Yana shaxol, yana kiysak yo'qotyoraman bir sutka deyapti. Nima uchun meni sutka beryapti, sutka sudirib yuribdi. Kecha mahallada faol qatnashib ishlab kelyapman, xudoga shukr. Silsavotdan bir so'm yemit qilmaganman, qilmayman. Silsavot yig'ilgan yo'q edi. Mahalla odamlari chaqirdi, bizga haftalab ishladik, so'm bortaydan suv olib keldi, bizga bir so'm bergan yo'q hech kim. Mana bugungi kunga hamma suv qilyapti, ko'zimiz nuri ketdi, ishladik. Silsavot yaralgan yo'q edi. Bizda o'sha odam ishlab kelyapmiz. Nima nohaq bizga sudga olib boradi? Nima uchun uchastkaga 100 kishilik mana meni uyimga borib Munturga chiqib ketsa, men aytdim, agar mabodo xotinimga bindim desa, qanday bilan javob bersam, aytdim yo'q. Munturga chiqib ketdi, Munturga tushunyapsizmi? Nima qonun bormi yo'qmi? Nima ayb qildi, meni sudga sudraydi. Nima uchun bizga sudimni yo'qotdi? Rahmat, sudiya odilona odam ekan. Nimaga buni bega aytib keldinglar? Buni aybi nima? Aybini so'rab beraman. Nima uchun bizga sharmanda bo'lib yerga sudma-sud yurishimiz kerak? Nima jinoyat qildik, xalqni bir tadbirga qatnashib, hamma qatnashib keldik. 40 yil yashab otam xizmat qilib keldi. Bir so'm pul yo'q edi. O'shan ballar bizga ishlab kelyapmiz. Qayerdan bizga bergan? Qudasini yerga chaqirdi, mashinamizga borib, odam toshidik. Paxtasiga chaqirdi, toshidik, millat qilmaymiz. Millat qilamang kerak bo'lsa. Nima haqqi bor? Bizga nima ayib qildik? Mana bugungi kunga borib ko'ring. 15 santimetr, 1.5 metr chuqurlikka, ichiga shishasi ham bor, betoni ham bor. Bir bola maktabga o'tkincha qor sezon kelyapti. Tayib ketib yiqilsa kim javob beradi? Biz nima aytdik? Biz nima sudga boramiz? Chaqiring dedim, o'tgan deb ham chaqirib kelmayapsa ular. Biz aybimiz bo'lsa, mana bitimizga aytsin, sen shu vaqtda chuq. Qachon qayerga ko'rgansiz O'zbekiston fuqarosi qonunga chiqalmaydi, buzilmaydi qonun. Shu uchun O'zbekistonda tartib qoida bor. Xudoga shukr, tinchlik, musofir yurtga borib kelyapmiz. Hech qaysi davlat bizdan kelgan yo'q. Ya prezidentga mingdan ming rahmat. Lekin biz sudma sudira yuraversak, oilamiz, itibarlarimiz, o'ylovda yana bir nima bo'lsa, nima ayib qildik biz? Mani chaqirib keng betimizga qo'yib bersin. Fikrim o'zi ishlasin, mani 3 kun bo'ldi. Daftarga baraka topib kirlar, daftarga, yoshlar daftarga davlatdan berayotgan narsa ochilib qoldi. Kim nohaq? Aytinglar, nolganmi? Ya biz uyimizga odam yollab jo'natasizlar. Yer olganman 2200 dollarga. Lekin uni birovga rais qo'l qo'ygani uchun birov tortdi. Men 2 marta uy qilib, 2 marta yemadim. Majburiy ijro kelib, majburlar buzib ketadi, lekin men umuman sotib olmayman.
Mana shu kishilar o'zi necha marta har doimga aytdi, xalq nega ishda ishdan xalq deb bariga urib qoldi. Xalq ham juda ko'p, amalda yo'q, quruq gap. Kulli Qur'on va Gulbahor firma xo'jaligidan raisga berilgan. Unda qog'ozlari ham bor, telefonga yozib ham olingan. Hokimga borsak, Rasul berilgan. Men ikki marta qurilgan uylarni buzib tashladim. Men job borib Bana şey gitti talep kılaman şu işe. Bana okan bu madde iskireye sağlıklı ilk kimi talep kılaman. Oylan bu madde bana kolayın adımadı biz korru olmakan. Bana şu okanını bunlar bir işte gittim bana küçük koyuz. Kütü kop suradım. Bu hakimetke sange buradı dedi. Hakimet hakkı bir dolu olmadı. Bana şunu mutlaka rahmet. Bana şu madde okan bunlar için uyucuyla su tikarikat koyup çöpü. Bana mordu yordam ben borakan. Gittim koyun bacaladı. Nafaka pülleyen borakan. Nulik yaşayan var eken, 16 yaşayan var eken, paktaki çıkmayan var eken. Marmayan şimdiden bugünden beri hamma şeraitini kıbetti. Üç yıl kambulde, Nulik yaşın çıkardı. Bulde sen gittin de çıkardı, paktaki cünatı yordu. Bir yıl çöptüm oğlanım hanım şunun arkasında. Şeraitini kıbetti. Tursu'ndaki 20 yıl yolda gitti. Uzun kuş çıkan uydu, cüayını kıbetti dedim. Kıbirin var, bana hakikat var eken, bana çıkardı bitti. Mana tarafım jobba rufat var. Mana shu insonni qolishini so'rayman raislikka. Talabim shu, rahmat. Hokimlar eshitdik. Nuroniylardan gapirdi, so'zni eshitdik. Ko'cha boshlaridan eshitdik so'zni. Endi so'zni saylov komissiyasi raisiga berishdan oldin birinchi navbatda mana Yusuf aka Rasulov keldi. Agar xohlasalaring bir og'iz, ikki og'iz shu odamdan bir ikki og'iz gap eshitsak, shu hafta bo'lgan Mana o'sha suddan tiklangan, hozir kunda faoliyat olib borayotgan, nimada e'tiroz bo'layotgan bo'lsa, bemalol so'z sizga. Bugun shu men ketgandan keyin sudda qaror bilan ishga tiklanganligim yuzasidan 3-chi marotaba mana shu zalga tiklanyapsizlar. Sud tomonidan bo'lib o'tgan hukm, bo'lib o'tgan saylovlarda g'ayriqonuniy deb topilganligi uchun men o'z vazifamga qaytdim. Saylovdi. Noh. Eshitolini chiqib keldingizlarda gapirib bo'lsa men so'ng gapiraman. Ya gapirib bo'lsa mana. Saylovdi noqonuniy harakatda o'tkazilganligi to'g'risida sizlar qo'limda bitta isbot bilan. Mana bu eshitdingizlar hammalaringiz. Mahallani taklifnomasi tarqatiladigan taklifnomalar mahalla pechati bilan fuqarolarga jo'natiladi. Lekin Bir kunda o'sha kuniga erta saylov degan kuniga ishchi guruh g'ayriqonuniy tuzilganligi bularni taklifnomasini tasdiqlagan tuman mahalla oilani qo'llab-quvvatlash bo'limini muhrimini qachonki mahallani o'zini boshqarish organlarini muhri bo'lgan taqdirda nima uchun bu tuman mahalla oilani qo'llab-quvvatlashni bo'lgan. Men sizlarga har birini isbotim bilan aytib beraman. Yana bitta narsa, mana sizlarga 100 odam qo'l qo'yib yuqoriga murojaat qildi. Meni ishlarimni g'ayriqonuniy deb topilganligi to'g'risida. Mana buni har bittalaringiz agar kimdir ishonmasa, kelib mana bu yerga o'qib ko'rsin. 100 odam qo'l qo'yganga javob xatlari kelgan. Mana bu Sarvar Avlayev tuman mahalla oilani qo'llab-quvvatlash bo'limini boshlig'i tomonidan o'tkazilgan tekshiruv natijasi. Mana buni ustida viloyat mahalla oilani qo'llab-quvvatlash bo'lim boshlig'i Dolla Allayevni fuqarolarga arizasiga javob xati. Eshitdingizlar. Yigirma uchinchi fevral kuni. O'sha 23 fevral kuni. Siz qayerga edingiz? Men o'sha yerga edim. O'sha yerga edingiz. Shunday.
Kaçondan ben işine kılıyordun? Uşa doktor... Ya inleme. Doktorum geledi. Ya inleme. İnleme etirik. Savalga cevap versin. Savalga cevap mı? Bülütünge 23. gün, 22. gün. Bülütünge bu şey. Ne mi için haklı çeyirsiniz? Ben siz gibi. Sen yıkıladın ki. Kim artıysa ikisin. Avlet kuymadı mı? Çıksın deyip durup. Ma bildim mi? Varsakaydı mı bu adam? Varsakaydı mı? Yok. Bana, bana. İş değil ama. Bülük değil. Mahalle ve mahalle yürü yaptı. Başka işçi grup. Ha, iş günü ne yapar? İlte iş günü gel, ilte iş günü gel. Bana... Hazır cendanlı kilek ya. İşçi. Müracaatını eşitse mecbur mu? Ya mecbur mu? Ne için? Fakat yine şu odam yıkılar. Başka halk yaşamayayım şaşırır. Ne ya? Ama şu. Ya ama kur yarın mıydı odam? Ben sana savun vereyim de bu kaçan geldi. Ben kaçan geldim. Kur yarın mıydı? Ben belge kaçan geldim. Sizce ne için? Ben yıkılmaz. Şu hastan bu lekti. Ne ekmez? Ne ekmez? Yıkılışım var. Bormayın önüne. Aramak istedim. Ya kiçen. Bir ağzı ne için ekmez? Kiçen. Ne yapalım? Kiçen. Okay.
halk murojaatini eshitish uchun kimdandir ruxsat olish kerakmi? Kerak emas. Nimaga unaqa savol beryapti? Shu gapni aytishga haqqimiz bor. Kim bormaydi? Nimani muhokama qilyapti? Nimani muhokama qilyapti? Nima? Ha, nima? Qani, nima ishga buyurib meni chaqirdingiz? Amalda kirasizmi? Siz oling nima qilmaysiz? Qarangga beraman. Mana ayolcha baqirib javob bering. Oling meni bosimmi? Nima uchun oling buyruq? Oling ayol. Bu komanda videoni oling mana. Maqla ayol kishiga baqiryapti, lekin chora ko'rishni qo'yolmayapti. Oling buni tomonga hozir. Ayol kishi nima uchun baqira? Yig'ishtira oling. Ya? Nima bu turishmi? Nima bu? Yig'ishtira oling. Men ayol kishiga baqiryapti. Komissiyasi raisi ham tuman sessiyasiga tasdiqlangan, tuman deputatlar kengashi raisi Lutfiddin Jo'rayev tasdiqlagan, hamma ovozdan o'tgan. Belga hozir sobiq rais hammamiz ahmoq deb ketyapti. Biz ahmoq emasmiz, aqllimiz. Jim turing, qonunni buzmang. Qonun ahmoqqa chiqargan raisman ishlab bo'lmaydi. Tasdiqlangan. Rahimim oldiga so'z bersangda. Rozi bo'lsangiz, u kishi o'z faoliyatini davom ettirsa. Siz Moldapa, sizga hozir ahmoqsan. Sen qaysi kundan kelding degan haqiqat gaplarga xafa bo'lmang. Chunki u o'z xalqini yaxshi ko'rmaydi. Sizni qayerdan yaxshi ko'radi? Shu uchun sizga so'z. Nomzodini qo'ydik, 5 ta ovoz oldilar. Jobbor Rufat 101 ta ovoz oldi. Uncha betaraf qoldi. Uncha betaraf ovoz ham bor yerda. Endi qarang, mana hozir qaror sizlarni nimalarni sanab chiqdik. Buni biz oila, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash jamg'armasiga bo'limiga taqdim qilamiz. Bu qarorimizni qarorlashtirib, majlis bayonlarini hammasini beramiz. Bu kishidan tuman xalq deputatlari sessiyasi. Tuman xalq deputatlari sessiyasiga qo'yamiz. Bu sessiya bilan bizga muhokama qilib, asoslar qilib berishadi bizga. Ana bundan keyin biz buni hech kim muhokama qila olmaydi. Adolat chiqaramiz. Yo'q. Biz tasdiqlab berdik. Deputatlar ovora bo'lsa, bu nima sizga? Sizni deputatlar ovozli qarorni deputatlar e'tiborsiz qoldi. Qatnashmaysizmi? Bu qatnashmaysizmi?
yaptı. Yine tuttu.